Erkak kishi ayolini begona erkak bilan muomala qilganida xiyonat qildi deydi. Ayolning xiyonati faqat shugina emas. Ayol kishi erining kamchiligini boshqa birovga aytishi xiyonatdir. Hatto eng yaqin insoni onasiga yoki opasiga aytsa ham. Undan tashqari ayol kishi eriga yolg'on gapirishi xiyonatdir. Ayol kishi erining iznisiz ko'chaga chiqishi xiyonatdir. Yo ko'chaga ruxsat bilan chiqsa-yu, eriga aytilmagan manzilga borishi xiyonatdir. Erining telefonini ruxsatsiz kavlashi xiyonatdir. Erining ruxsatsiz internetga kirishi ham xiyonatdir. Chunki internetga kirganda begona erkaklarni ko'radi, yo ularning e'tiborini tortadi. Ba'zi bir buzuq tabiatli ayollar kommentariya yozish bahona begona erkaklar bilan gaplashadi ham. Bu esa xiyonatning kattasidir. Bugun jamiyatimiz xoin ayollarga to'lib toshdi. Shuning uchun qizi bor erkaklar qizlarining tarbiyasiga jiddiy e'tibor berishligi eng zarur ish bo'lib qoldi.